ertalab tursam, shunaqa qo'l oyoqlarim shishib qolgan ekan. Nimadan deb o'yladim. Ha, demak kechasi kech yotib, ko'proq suv ichib qo'yganim uchun. Chunki kechasi ko'proq suv ichib qo'ysak, bizada отёклар yig'iladi va ertalab turib mana shunaqa drain effektim bor edi. Shuni tayyorlashga kirishdim. Bu nima qilib beradi? Organizmdagi ortiqcha suvlarni, отёк shlaklarni olib tashlaydi. Aynan o'smoqchi bo'lgan 5-6 kilogramm vazn tashlayman degan ayol qizlarimiz uchun ob'yomdan zo'r ozdirib beradi, o'zi jarayonni boshlab beradi. Ichida 6 xildan iborat bo'lgan giyohlarimiz ham mavjud. Eng asosiysi bu tarkibida aloe bor. Buni ichgandan keyin 30-40 minutdan keyin ortiqcha ishlarimiz ketadi. Oyoqlarimiz ostidagi to'planib qolgan suvlar, qo'llarimizdagi suvlarimiz ketishni boshlaydi. Asosiysi dry effektimiz yog'lar orasidagi to'planib qolgan suvlarni ham chiqarishga yordam beradi. Bundan tashqari buni ikki xili bor, qizili va yashili. Menda davleniya norma bo'lgani uchun men doimo yashilini ichaman va davleniyasi past yuradigan ayol qizlarimizga albatta qizilini tavsiya beraman. Bundan tashqari ekranda ko'rib turibsizlar bularning rasmlarini, yashili va qizili. Bular halol sertifikatga ega qizlarjonar, bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Oddiy suvga tayyorlab ichiladi, kuniga 2 mahal ovqatdan yarim soat oldin. Yanada foydali ma'lumotlar uchun menga obuna bo'lishni unutmang.